Mana, мерс trusik lari ko'p, zo'r. И плюс mana buni xuddi shuni qorasi ham bor, qizlar. Qorasi ham rosa chiroyli, mana. Qorasi ham rosa chiroyli turadi, mana. Kaltagina bo'lib, u yoqdan bu yoqqa, mana. Rosa zo'r sotganmiz o'tgan safar ham, bittada tugagan model hisoblanadi. D чашка da, qizlar, mana, D чашка da, mana. Ko'kraklari ham D чашка da, kattagina. Mana bu yerda simlari bor, qizlar, mana. Simlari bor. Вообще asal turadi. Shunaqa bir anavi issiq kunda обзор qilish ham odamga anaqadek tuyulyapti-da. Mana, kattanilarini ko'rsataman, qizlar, mana, kattagina fason, kattagina, юбочка lari ham kenggina. Orqasida юбочка si buniki ham mana shunaqa ochilgan, mana. Ochilgan юбочка bo'ladi. Orqalari bilan ko'rsatib beraman, mana, qizlar. Bemalol заказ qilsanglar bo'ladi. Rosa ham chiroyli model. Sumcha qilib ilvasa ham bo'lar ekan, qaranglar. Hay! Hay! Buni sekretga obuna bo'lamiz.